Bu 3 oylik bu. 3 oylik, gap yo'q. Mana shu. Boshlanib qolibdi-ku. Buni qarang. Tis beryapti. Buni ajinda. Birinchi tug'ma. Birinchi tug'ma. Birinchi. Güzel. Shved. Mana. Mana. 500 ming so'm Yo'q, yo'q, 500 ming kutib qolamiz. Bo'lmaydi 500 ming. Sadorbek aka. Sadorbek aka, bormisiz? Akalar, birinchi o'rin mol yuvosh Tomirni qarayman, tomirlarni qarang. Yo'q akana. Yoradi. Akalar yuvoshda olasizlar, opa singillar, yuvosh. Mol bori, birinchisiga xudo Mana 4 kilo. 4 sport. 4 Sport. Oppoq tishini yuvgan akana. Bor. Dami bor uni. Hammasi kam. Qancha? Hammasi kam. Bir dunyo kam. Ey, hepsi mol meniki. Badja o'sha siz ham? Nega bersa olmaysiz siz aka? Bizni so'rayman. Olasizmi gapni? Kam bo'lmay. Akalar, Obro'yimiz uchun gapni olamiz. 24 ming so'm kutadimi? Olaman dedingiz o'zingiz. 25 millionga. Yo, 24 olaman dedingiz. Olaman dedingiz. 26 2 millionga, sразу 2 million gapirasiz, 1 million gapiramiz deymiz. Aka, gapni olaman dedingizmi? Olaman. Obunachilar uchun. Lekin bu mol o'zi uchun so'ramayapsiz, obunachilar uchun so'rayapsiz. Qarang, menga sut yo'nalishdagi sigirlarni sizlarga video обзор ni bombasini qilib beramiz. Mahallani sut bilan ta'minlaydigan bo'g'oz, yaqin bo'g'oz akalar, o'zim tug'dirib, o'zim sigir qilib olaman deganlarga 3 bosh arzonchi, o'rta sharxonlik Sardorbek akami mini firmasidamiz. Barchaga assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlari, opalar, akalar, singillar. Hurmatli chorvadorlar, sizlarga inshaalloh bilasizlar, ayollar ko'proq qiziqadi. 3 bosh yuvosh sigirlarni chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kelib, ko'rib, sag'ib olaverasizlar. Yana onlayn soatiga to'liq qilib video обзор qilib beramiz. Bo'ylarini o'lchab beramiz, tishlarini ochib beramiz, yuvoshini ko'rsatib beramiz akalar. Opalar, ko'ringlar, yaqin tug'masi ham bor, qop-qorasidan mana. Bilasizlar, qora sigirlarni suti qo'yiq bo'ladi. Olalarni suti ham qo'yiq bo'ladi, suti yorib akalar. Endi shvedda gapirmasak ham bo'ladi. Shvedlar bilasizlar, nomer 1 bo'ladi. Xudo xolasa bugun manfaatli video bo'ladi. Kechki dasturga xudo xolasa yuklab qo'yapmiz. Aka-uka bilan, opa-singil bilan, ota-ona bilan maslahatlashib, xudo xolasa go'zal sigirlarni xarid qilaverasizlar. Mehnatimiz sizlar uchun bo'lyapti. Bir dona like bosib qo'yinglar. Sizlar uchun doim xizmatdamiz. Bugun hafta kunligi 27-yo'q, 26-iyul bo'lyapti. Haftani yakshanbasi. Bozordan ish bitmadimi? Mana sizlarga go'zal yetuk bo'g'ozlarni video обзор qilib beramiz. Sardorbek aka, assalomu alaykum. Keling, jimisiz. Sardorbek aka. Odamlar tinchmi? Issiqlarmi? Rahmat. O'zizam. Obro'lar yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. 3 bosh. 3 bosh. Go'zallari. Go'zali. E gap ya. Akalar, Ikkitasi yaqin mana shu yer. Shurishga like bosib qo'ying. Qaysi yaqin? Mana u bilan Buni bilan Shved yaqin. Shved yaqin. Bu-chi? Bu 3 oylik bu. 3 oylik, gap yo'q. Mana shu. Boshlanib qolibdi-ku. Uni qarang. Qarang. Uni qarang. Tis beryapti. Buni ajinda. Birinchi tug'ma. Birinchi tug'ma. Birinchi. Akalar to'rtinchisini chiqarib kuragini. Bu-chi ikkinchi tug'mami? Bu ikkinchisi. Voy 6 mashalloh. kilo bo'ldi. 8-lari chiqyapti. Hozir ikkinchisiga hozir uchinchisiga olaversin. Aha, gap yo'q. Bu necha kunlik o'qish? Yilini solyapti-ku bu ham. Yeni solyapti. 8 oy tepasida bu. 8 oy tepasida. Uni qarang mana idish qarang mana. Bo'ldi. Sadorbek aka, bo'yni o'lchab beraylik onlayn soatiga. Bunday aka. Telefonda kichkina ko'rinishi mumkin mol yoki katta ko'rinishi mumkin. Shuning uchun bo'yni o'lchab bering. Onlayn savdo qilsa, заказ bersa beraverasizmi? Qolganini uyda berishaveradi. Qolganini uyda bersin, shopirdan berib yuborsin. Yilini ushlab turib keyin berishadi aka. Yemasa, ichmasa, bola chaqasi deb mol meniki. Ana aka, shu joyga like bosib qo'yasizlar. Ishonchlik, arzonchi Sardorbek akamdan olaverasizlar. Sardorbek aka siz xolis aytaverasiz aka. Mana. Nechi? Alisher, Hop, bu 25 chiqyapti. 125. 2 santimetr beraymi? 23 olasiz, olasizmi? 23 olsin. Ana akalar. 25 plus. Aha. 2 santimetr bering. Akalar mana. Yilini ishonchi. Mana. Orqali tanlamadimi? 10 chap tanlasa ham mol meniki. Alisher. 10 chap tanlamas ekan, buni qarang. Akalar, birinchi o'rin yuvoshlik, to'g'rimi? Mana sizlarga. Ushlab turing, ushlab turing. Buni qaranglar. Buni qaranglar. To'g'ri kelgan. Suti yoraveradi aka. Ko'rib ham ishlaydi. Suti yoraveradi. Kurang ko'rsatib bering. Kuratinchi. Bejonlar. Kurak, kurak, kuragini. Ana uni buyog'idan ovoz tug'adi mana. Xudo xolasa buni ovoz tug'adi bu. Inshaalloh. Qani? Yo, bismillahirrohmanirrohim. Sekin. Adobek baquvvatda, baquvvat. Mana. Mana akalar. Mana 8 hal to'lgani yo'q. Tushunarlik. 6 kurak, 8 yil chiqyapti. Yorakkina, xudo Xudo xohlasa. xohlasa sharmanda qilmaydi. Sardorbek aka, yurgizing, narxni ayting, kuttirmaymiz obunachilarni. Maqsad sotish. Maqsad sotish. Ozgina foyda qilsa bo'ldi. Bo'ldi. Sardorbek aka, qancha berishsin bunga? O'ng'aling. Bo'ldi, ko'rdik. Go'zal. Go'zal. Shved. Mana. Mana. Ana akalar. Yana qanchalik yuvosh bo'lsa. Aka. Mana. Moling yuvosh bo'lishi birinchi o'rin. Akalar, opalar, singillar, mana sizga yuvoshi. Shved so'raganlar bormidi mana? Nech pul? Pulimi? Talashmaydigan, toshmaydigan qilib aytaymi? Eshitaylikchi. Obunachilarim uchun 35. oldingizga boraman endi. Endi kelasiz yana. 35 demang aka, bu yoqqa keling. Baylab, baylab qo'ying. Yo'q, baylamang, gapiring. 35 kami bor. Kami bor demang. Ancha kami bor deng. 500 ming bersam xursandmisan? Yo'q, 500 ming bilan putun bo'lib qoladi. U bo'lmaydi 500 ming aka. Alisher, 33. Alisher, 33. Alisher. Ha. 34 millionga vodiy bo'yicha доставка si ketdi. Ya. Ashuni 34 ga sotsam, yana jini o'tib beraman, xayri bor. 33 gachi. Yo'q, 33 ga 33 ga qo'shishadi. ustiga Bitta yuradi. qo'shishadi. Ko'p Kelishamiz xudo xohlasa. 33 ga qo'shishadi xolos. 34 ga Yo, 33 bor ga qo'shishadi. baraka. 33 Kamini qilib beraman, yana kami bor. 33 34 ga kami qo'shishadi. bor. 33 ga qo'shishadi, keling, qo'lingizni bering. Xudo xohlasa, Alisher, 33 ga qo'shishadi berasiz. unda foyda qilmaydi menga. Foyda qiladi inshaalloh. 33 ga qo'shishadi. 33 ga yursin. 33 yarimga qo'shib beradi. 33 yarim. 33 yarimga qo'shib bersin, sotdim. Qo'shmaydi ham. Sotdim vodiy bo'yicha. Qo'shmaydi ham aka. Bor baraka. Bor baraka. Akalar Yuzdan chiqdim desa, 33 million 500 ming so'm uyingizga borasiz, talashib tortishib berdim. Xudo xohlasa tug'sa, xudo xohlasa bilasizlar, kundan kun puli qo'shiladi akalar ularni. Mana sizga sigir. Ko'ryapsizlar, xunachilarda ham falon pul deyapti akalar, mana sizlarga. Ulgan ulgudi. Qoravoyga navbat. Voy joningiz, bu ham yuvoshmi? Aka, Alisher, bunga nima deb qora shahzodaga? Qora shahzoda. Bo'yni o'lchang. Bu tug'maganmi hali? Yo'q, tug'magan birinchisiga. Birinchisiga. Nechi bo'yi? Yana pasaytavering 1-2 santimetr. Alisher, Ho, bu ham mashina chiqyapti. necha? 125, 126 chiqyapti. Ha? 123 yo'q, hozir 124 yo'q. Bo'ldi. Yilini ushlab bering aka. Tepsa mol sizniki. Tepsa meniki, Alisher. Mana, Akalar, buni mana. qarang. Buni qaranglar. Buni qarang. Alisher mana. Mana. Taydan bitta qarab qo'ying. Taydan bitta qarab Sardorbek aka. Sardorbek aka, bormisiz? Akalar, birinchi o'rin mol yuvoshligi. Tomirni qarang mana, sut tomirlarini qarang. Suti yorakkina. Suti yoradi. Akalar, yuvoshidan olasizlar, opa singillar, yuvosh. Mol boru, birinchisiga xudo xohlasa 10 ta 12 sut beradi. Bahsimdan ko'p beradi. Ha, oxiriga. Tishni ochib bering. Shuni ochib beraymi? Kel jonivor. Sardorbek akamda zo'r akalar, mana Kel qaranglar. jonivor. Yoshi aldansang, yoshiga aldan deyishadi-yu shu gapda, akalar. Yoshlarida ehtiyot bo'lasiz, u baquvvat. Baq, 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 mollar. Qo'liga ehtiyot bo'ling. Mana. Mana 4 kilo. To'rt Isbot. 4 Isbot kilo. bilan Aka. mana. Oppoq tishini yuvib ekan. Yuvgan. Sardorbek aka, sizda bir kep bor, lekin aka xalqimizga bering. Baland narx aytmang. Narsa olaman. Sifatli narsa olaman. Omon sotmoq bor deydi. 5-10 so'miga qaramayman, talashmayman. Nech pul? U yurish turishdan tusaylarni ko'tarting, yelinlarni. Ha, bo'ldi, Qandini ko'rsa. qarang, bokini qarang. Eti baland. Yetti baland. Xudo xohlasa avgustga tug'ib beradimi? Xudo xohlasa, bugun necha? 20? 6. 26 mi? Avgustga suv 10 kun, 15 kun плюс минус. Nech pul? Maza tug'dirib sog'ashsin. Yaqin aytaymi? Yaqin ayting. 36 kami bor balki. Yo'q, yaqin aytmang. Yana yaqin ayting. Yaqin nimasini aytdim? Yo'q, 35 kam boram deb so'rang. 35 yarim kami bor. Yo'q, e. 35 kam bor deb. 35 kami xursandmisiz? Yo'q, kami bor hali. Kami bor uni. Qancha Hammasi kami bor? kam. Qancha kami bor? Hammasi kam. Bir dunyo kam. 1 million kam qilib berasizmi? Nech pul bo'ladi? 30 bo'ladi. 34 ustiga qo'shsin, sotdim. Qo'shmaydi. Bor Bor baraka. berasiz. Akalar, 35 aytib 34 ga tushirdik. 34 million so'mga 100 ga boradi xudo xohlasa. Uni qarang, bir hafta abadi qola xolos buni xudosi yil tug'ishiga. Bo'ldi. Olgan odam baraka topsin. Xudo xohlasa baraka topsin, ertaga rahmat desa. Inshaalloh. Navoz qilib bersa ham borib Alisher. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa qarang mana. Gap yo'q. Olgan odam baraka topsin akalar. Va nihoyat olaga. Aka, u ola baquvvat ekan bu o'ta. Hozir o'shim baquvvat bu. Akalar, to'g'risini aytsam, hozir bitta bir joyda turganda baquvvat turishini qarang buni. Voy jonivor. Suti yoratdi bu. Nechinchisi bo'g'oz bu? O'zi ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Ikkinchisi ham uchinchisi. Hozir 3 oydan kam emas bu, 2 oymi? Necha oylik hozir bu? 3 oy. 3 oy. 3 oyga hisoblarsan. 3 oyga hisoblayverasizlar. 3 oydan kam emas. Xudo xolasa Sardorbek aka xolasa o'zingni tekshirib olsin. Tekshirib olsin. Men tekshirdim. Uni olganga picha bo'ldi. Bormi o'zinglar? O'ziga telefoni bo'lishi kerak. O'zi tekshirib olaversin. Mol qisir chiqsa, meniki mol. Расход boriga расход lar meniki. Gap yo'q. O'lcham bo'yini. Sardorbek aka, tepmadimi? Ey, tepsa mol meniki. Mana shu yer. Tepadigan mol olmaysiz siz ha? Tepa mol вообще olmayman. Bilasiz-ku. Uni qara. Bekorga bersang olmaysiz siz aka? Bekorga bersam olmayman. Mana shu molni olib ketib foydalan desam olmayman. Tepadigan mol olmaydi bu yoq, to'g'risi. Akalar, bo'yni o'lchab beradi mana. Suti yoradigandan bu. Suti yoradi. Xudo xolasa. Yettidan qo'pyapti. 90 metr ko'rmagan ekanda. Nechi? 120 mi? Manami? Ha. Alisher. Nechi? 22 mi, 23 mi? 24 chiqyapti. 1.20 ga bering. Olsin. 20 ga bering. 20 plyus olsin ana. 20 plyus olsin. Tishni oching buni. Shuni ochilamizmi buni? Qiyinmi ochish? Baquvvatda ko'ryapsiz. U o'ynab tashlayapti. Ehtiyot bo'ling bo'lmasa. Necha o'z kurak aytavering. 8 kurak 8 lab chiqyapti. Endi chiqyapti. Ha, bu yana ochilaveradi bo'lmasam. Ha, och. Yurgizing molni. Qiynab qo'ymasin. Xohlasa 6 kurak olsin, xohlasa 8 kurak olsin. Xohlasa ikkinchi olsin, xohlasa uchinchi qorin olsin. Tushunarli. Naq bo'g'ozi. Bo'g'oz naq. Mol qisir bo'lsa, men qisir deb aytaman bu molni. Tushunarli. Orqasidan- Akalar, orqasidan naq bering. sut yo'nalishdagi sigirda mana. Akalar, xo'p. Abu aka, Bu qarang. baquvvat tortib keta olmaydimi bizni? Hozir bir sudrati. Hozir mayli sudrab ketgan. Sudrati nimaga mollar Sog'lom-da, sog'lom. Molni shu dadildan olaverdi-yu. Ha. Gusillagandan oldi-yu, Hojiboy Tojiboyev. Ha, qarang mana. Gap yo'q. Tadobek aka, obunachilar laykni bossa beraverasiz. Ha, ye. Bo'ldi aka, yeching molni. Ehtiyot bo'lib yeching, tortib ketib qolmasin. Salom aka. Akalar, necha oylik bo'g'oz edi bu? 3 oy. 3 oylik bo'g'oz. Aytdim, tortib ketib qolmasin dedim. Sardor aka, tortib ketib qolmasin deb aytyapman. Mana bunaqa qirg'ilari bor ekanda buni. Dadilaganda O'chirgan yo'q, o'chirgan yo'q ekan. Bir joyda turadi ekanda akalar. Mana. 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 Uni qarang. Voy jonivor. Baylavering, baylavering. Mana, uni qarang. Oyoq qo'lni ko'rdik. O'ynab Sog'lom turibdi. narsa mol. Molni aybi bo'lsa mana telefon qilaverasiz. Sizga ham telefon qilsa, menga ham telefon qilsa, aybi Gap bo'lsa. yo'q. Sardorbek aka, Lekin uncha muncha bu gapni aytmaydi ham. To'g'ri. Sardorbek aka, narxi qiziq bu. Narxini yengil qilib Narximi? qo'ysin. Ha. Ulgan ulgudek qilib yuboring aka. Bonus qo'yaymi? Olgan oldi, qolgan qoldi, ulgan ulgudi. Qani eshitilishchi? 26 million kami bor. 26 million kami bor. Kami bor. Kami qancha? Kami ancha. Gap yo'q aka. Bitta so'rayman. Xohlasa, Alisher. Bitta so'rayman. Ancha degan joyingizga bitta so'rayman. Olasizmi gapni? Shu gapingizni olib kelganmiz. Kam bo'lmang. Akalar, Sizni obunachilar uchun gapni olamiz. 24 million so'm tutadimi? Olaman dedingiz o'zingiz. 25 millionga. Yo, 24 olaman dedingiz. Olaman dedingiz 26 dan qaytdingiz. 2 millionga sразу 2 million gapirasiz, 1 million gapiramiz deyapmiz sizlar. Aka, gapni olaman dedingizmi? Olaman. Obunachilar uchun qarang. Lekin bu molni o'zi uchun so'ramayapsiz, obunachilar uchun so'rayapsiz. Qarang, menga 1 million o'tib berasiz. Siz arzonchisin o'zizga ham 1 million o'tib berasiz. 2 million. 20 to'y xursandmisiz? Bor. Bor aka. Dastakam qilib berasiz hali. Vodiy bo'yicha dastlabki men. Alloh topganingizga baraka bersin. Akalar, olgan odam baraka bersin. 24 million so'mga 100 ga boradi. Bermaydi, Alisher Mahmudov. Bermaydi. Sut 100% yo'nalishi. berib bozorda bermaydi. Akalar, Buni ham bermaydi ko'rsana. yo zo'r, narxi zo'r. Akalar, qadrdonlar, ulgan ulgudi opa singillar, onlayn savdo ham bo'laveradi, telefon qilaverasizlar. Inshaalloh zo'r narx bo'ldi. Bu turish chiqaringlar malikani. Shu joyga like bosib qo'yib kelaverasizlar. Sotganga ham olganga ham Alloh baraka bersin. Omon bo'linglar.